kelyapti. Sizlaringa ko'p kino olgan tajribali gentlemanlardek tutinglar. Gentleman? Ha. Gentleman degani nima degani? Gentleman bu haqiqiy, ya'ni menga o'xshagan erkak degani. Yaxshi bizlar. Boshlagan ishlarni fayzi barakotini bersin. Avvalambor xush kelibsiz. Sizni kino kastingdan o'tkazishimizni tabriklaymiz. Aka, sizni birdan bir orzingiz kinoda rol o'ynash, to'g'rimi? Mana bosh rolda o'ynaysiz, aka. Rahmat. Iloji bo'lsa shu ssenariy bilan tanishsak. Ssenariy kompyuterda. Maylimi, ko'rsam. Ha, siz tushunmadingiz. Kompyuterda. Uchta kompyuter turganda ssenariyga bola bormi? Eng asosiysi hozirgi zamonda montaj, aka, ssenariy modadan qolgan. Ha. Agar esingizdan chiqib qolsa, men suflyorlik qilaman. Ya'ni so'zlaringizni aytib turaman. Yaxshi. Yaxshi, xo'p. Menga yoqyapti. Xo'p, nima qilish kerak? Endi iqtisodiy tomondan kelishib olsak, hisoblab ko'rsak, 16 million bo'lar ekan. Xarajat. Shundan sizga 10 million. Yo'q, kechirasiz, menga pullar kerak emas. Bermasanglar ham mayli. Aka, sizga rol o'ynaganingizga biz pul bermaymiz. Rol o'ynaganligingiz uchun siz bizga pul berasiz. Ajoyib. Ajoyib, menga yoqyapti. Bu kinodan ham chiroyli bo'lyapti bu gaplaringiz. Qani, davom etinglar. Tushunmadim, umuman bu yerda rejissyor kim? Men rejissyorman. Bular mening yordamchim. Bular esa aktyorlardan pul yig'ishtirib olib uchun hisobchimiz bo'ladi. Ha, tushunarli. Xo'p, hech bo'lmasa voqeani aytib berarsizlar. Professor vrach operatsiyani tugatib, uyiga qaytsa, xotini qizini olib ketib qolgan bo'ladi. Salom siya. Salom. Tezroq xonimni chaqiring, qizim bilmasin. Surpriz qilamiz, chaqiring. Xotiningiz xat tashlab ketgandilar. Xat? Hurmatli, shu paytgacha erim bo'lib kelgan va ayni daqiqadan begonaga aylangan qizimning dadasi. Siz deyarli Yevropaga taniqli va mashhur vrachsiz. Men esa oddiy uy bekasiman. Men yoshligimdan bukur turib so'kadigan, urib majaqlab tashlaydigan erni orzu qilardim. Taqdirimda sizga turmushga chiqish bor ekan. Men mashhur bokschini sevib qoldim. Esingizda? 2 hafta oldin burnim singandi. Bu o'sha qo'llaringdan aylanay bokschining ishi. Uyda topganingizni yeb, ichib o'tiraverib, haftasiga 5 kilodan semirib ketyapman. Erkakka o'xshab, bir marta bo'lsa ham ko'nglim uchun chertib qo'yganingiz yo'q. Salom, pan professor. Kechirasiz, nahr men erkakman-ku. Ko'rmayapsizmi, pan professor? Ha, men edim. Qanday, sog'lig'ingiz yaxshimi? Kelinoyim bola-chaqa degandek. Hammasi tugadi. Hammasi tamom. Voy, pan professor, men sizga aytsam, ayol zoti makkorani o'zginasi. Agar tek qo'ysang, uzulidek qoningni ichadi. Pan professor, bitta taklif bor. Shu menga 5 zlata berib tursangiz, sizni mehmon qilardim. Yazagini ham o'zim olaman. Men senga ichishni taqiqlagan edim-ku. Oz baroyi xudo ichganim yo'q, ichmayman men, ichganim yo'q. Xidi gupillab kelyapti-ku. Pan professor, axir bu kechagi, kecha. Men sizga aytsam, siz o'ta tushkunlikka tushib qolibsiz. Keling, 200 ta 200 ta olaylik.
Ben içmeyeyim. Ha, demoşuman ki su, madanlı su içemiz de gazakini kılıp hamma üyüge kapat tuyge kanı olga. Muhtaram janoblar, biz bugün büyük ustozimiz Professor Maray Mamat Vilcherning xotirasiga dalishni yig'ilganmiz. Biz ularni shuncha yil qaytishini kutdik. Ta'assufki, ularning bor yo'qligi hali hamon noma'lum. Muhtaram janoblar, ustozimizni xotirlash uchun yalpayib o'tirmasdan o'rningizdan turishingizni iltimos qilaman. Sizler, su içmakçıydım. Ha, bizde su sirap. Ana eşik, arkası da çelek. Otursam mıydı mı? Bizde çok bemal olma. Ha. Buyur, buğday yakışı bop da. Haa, yakışı. Ne mi demoksan? Yok. İşçiyine kayda varıp sandı beşittim. Ne mi? Oranından işlem akçı mı sen? Haydi, bilegimde küçüm var. Küçü mü? Yasama korun yok şey diye. O ziyem. O katta bir tonla yesen kerak ha? Yok. İkide sarımsak biyoz bilen bir burda nonga toyaman. Ha o'zi badaning ham sarımsak biyozni yitib ketibdi. Xo'sh, qo'lingda nima ish keladi? Sanam moldek kuchim borga o'xshaydi. Lekin meni to'g'ri tushun. Begona odamning uyiga kira olmayman. Buningni boshimga uramanmi? Balki bir joydan o'g'irlab olgandirsan. O'zing asli qayerliksan? Aqshalik. Qayerda ekan bu gadoy topmas joy? Olmaz diyorlar. Mayli. Bir iki üç gün işləb körçü. Uyağa xuda poşu. Salam Marisa. Salam. Yaxşı oturubsan mı? Yaxşı, rahmat. Dokonin cüdəyə xəm çıraliyəkən. Biləsən Marisa, mana bu yerlərgə əgər güllər eksən, bundan da çıraliyib gətədə. Bir yerdə güllər osməydi. Nəgə osməydi? Chunki ekmaymiz. Meni ot qilding. Azizim, bilmaysizmi ilonlar necha yil yashar ekan? Nimaga?
Biror joyingiz og'riyaptimi? Ha. Kak tarbiya ko'rgan yigit sifatida bemani savol berib qo'ydim shekilli. Deb bo'ldingiz. Unchalik darajada ham tarbiyangiz zo'r emas ekan. Nimalar deyapsiz? Nega meni tarbiyam yaxshi emas ekan? Axir men grafman, tarbiyamga til tekizmang. Chelski man axir. Yaxshi qoling, oyim qiz. Ko'rishga ko'zim yo'q. Sizni ham, o'zimni ham. O'zingizni nima uchun? Nima uchun? Sizni unuta olmayotganligim uchun-da. Nima qilay? Kulayman. O'zimni bir balo qilaman. Hayotdan to'yib ketdim. Keksayib qolgan bo'lsam ham mayli edi. Hali yurgim keladi meni. Oldin yurganmisan? Ha. Bittasi bilan yurardim. Bir yarim yoshimdan buyon yuraman. Antonio, mana buni qara. Otam amakimni qaqshatgan ekan. Kasriga men qoldim. Men aybim nima? Nima? Oyog'ing singaniga qancha bo'ldi? 5-chi oy bo'lyapti. Oyog'ing suyaklari noto'g'ri bitgan xolos. Boshqatdan sindirib joyiga solsa yaxshi bo'lib ketasan. Bunga doktor ruxsat bermaydi. Bizga doktorni keragi yo'q. Operatsiyani o'zim qilaman. Nima? Nima deyapsan? Kallan ishlaydimi seni? Hey, dadimni senga dasturxon qilsam, o'zingcha rahming keldimi? Nima bu senga? Qop tashishmidi? Axir bu oyoqlarni doktor tuzata olmadi-yu, sen tuzatasanmi? Nima? Sen meni loq deb o'ylayapsanmi? Bu senga qop tashishmidi? Bor undan ko'ra qoping tashigin, bor, ishingni qil. Operatsiya qilaman deb o'ldirib qo'ysang nima qilaman? Hozir meni o'zimni bir balo qilaman deyotgandingku. Suyaksiz til gapiraveramanda. Bor, ishingni qil, qoping tashigin. Sen yetmay turding o'zi. Otamdan keyin menga butun meros pivoxonasi menga qoladi. Men boyvacha bo'lib ketaman. Siz uchun xursandman. Otam sizni qo'lingizni so'rab olsa nima derdingiz? Tushunmadim. Otangiz xotini bor-ku? Axir men bo'ydoqmanda. Men sizni sepingizga qarab o'tirmayman. Ko'rpa-chek, garnituringiz bilan bir kattaroq tilla o'zingiz bilan kelsangiz bo'ldi. Xudo meni puldan ham qismagan. Pulim ham yetarli. Bilagimda kuchim ham bor mana. Buni iloji yo'q, panzanak. Men sizni sevmayman. Nimaga? Chunki siz semizsiz. Piva ichaversangiz, 2 yilda semirib, paq etib yorilib ketasiz. Men o'rtoqlarga turmushga chiqmayman. Bilaman, siz grafni sevasiz. Men lekin bunga yo'l qo'ymayman. Xo'p, deya qol endi. Xo'p degin. Yo'q. Senda kalla bormi? Kalla mollarda bo'ladi, mendagi bosh. Kallang bo'lganda, bunaqa kulgili gaplarni gapirmagan bo'larding. O'g'limni oyog'i tegirmoni toshini ko'tarish emas senga. Xo'p degan, axir u tegirmoningga merosxo'r chiqadi, o'g'lingni ham oyog'i tuzaladi. Yo'q, yana bir marta yo'q. Eng zo'r doktor tuzata olmagan kasalni sen tuzata olasanmi? Sen kim bo'lsan, meshqorin? Qornimga til tekizma. O'zing bilasan, lekin o'g'ling o'zini joniga qasd qilmoqchi. Ya xudo, boshimizga shu musibat ham bormidi? Menga qara. Ish qilib o'g'limni o'ldirib qo'ymaysanmi? Yo'q. Rostdan tuzata olasanmi? Ha. Qasam ich. Bo'ldi. Qasam ichaman. Menga bunaqa hech qasam emas. Erkakcha qasam ich, erkakcha. Non ursin, pichoq ursin.
Bilemem sen. Tom yürek yiğitsen. Korkma bu. Oğrudan mazen koçup rüya rüyalı tırnamasını için bağlanmayalım. Antonio, ben operasyondan ki yürüp gitmem mi? Yürüp gitiş diyen sözünü ben özüm yoktırmayayım. Lakin yürüp gitişin anak. Bak burada iç o. İç. Bu yüreğin gibi dalda bulan. İç. İç. Bana bu keyfin aşıp kalıp sökünmesin için ağzını getirip koyamam. Aşağıda. Ey! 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 Ne dediysen? Eğer nenge birer narsa olsa sakal inip de... Keyfin aşıp kalıp diyor aşağıda. Hazır nima qilib qo'yganingni bilasanmi? Yo'q. Nima qilib qo'ydingiz azizim? Yaxshiyam hech narsa. Shunaqa ham baqirasanmi? O'takamni chiqarib yuboray deding-ku. Salom. Yaxshimisizlar? O'g'lim, sen bizga yarim soat vaqt ajrata olasanmi? Men qaq tarbiya ko'rgan yigit sifatida jon quloğim bilan sizlarni eshitaman. Oğlum, seni ko'chada qilib yurgan qiliqlaring bizgacha yetib keldi. Men senga hech qachon tanbeh bergan emasman. To'g'ri aytasiz. Men qaq tarbiya ko'rgan. Har ikki gapni birda qaq tarbiya ko'rgan yigit, qaq tarbiya ko'rgan yigit deb gapni bo'laverasan. Yevoscha senga tarbiya berganni padariga minglana. Azizim. Axir buning dadasi o'zingizsiz-ku. Menga qara o'g'lim. Sen o'sha do'konga umuman kirma. Agar kirsang ham o'sha qiz bilan gaplashma. Qanday qilib? Axir u qiz men uchun andi. Andi? U sen uchun andi. Andi degani nima degani, oyijon? Andi degani Yevropaning shimolidan kelganlar, vikinglar, xullas uzoqdan kelganlar andi bo'lishadi. Eleonora, unutma. Sen ham uzoqdan kelgansan. Meni kelganimga ancha bo'lgan. Antonio Casiba siz bo'lasizmi? Men tegirmonda ishlayman, xolos. Siz kimsiz? Biror joyingiz og'riyotgan yoki qichishayotgan bo'lsa ko'rib qo'yaman. Meni o'zim ham vrachman. Axir biz madaniyati jihatdan Yevropaga oid bir mamlakatmizmi? Yoki jo'g'rofiy jihatdan mansubmiz xolosmi? Ukajon, tanidingmi bu amakingni? Bu amaking seni tishingni davolagan vrach bo'ladilar. Ularga nima deyish kerak? Qonxo'r, zolim, jallod. Mana uni shu qaynagan suvga bir chimdim solasiz. Ertalab och qoringa bir mahal, yotayotganda yana bir mahal bitta stakandan ichiladi. Otday bo'lib ketadi. Sizga tabiblik qilishni qat'iyan man etaman. Sizning mijozlaringiz kamayib ketgan uchun ham oldimga kelgansiz, to'g'rimi? To'g'ri topdingiz. Shuning uchun ham darhol bu ishdan voz kechishingizni talab qilaman. Sizning qo'llaringizda turgan bitkani infeksiya. Hali bu ishimdan hech kim o'lgani yo'q. O'lmagan bo'lsa endi o'ladi. Sizda mana bunday niqob bormi? Yo'q. Sizdek omi, qishloqi, madaniyatsiz odam bunday niqoblarni qayerdan ham bilsin?
Buni qanday taqishni bilmasangiz ham kerak. Yaxshilab ko'rib oling. Madaniyatsiz tabib. Uni mana bunday taqiladi. Mana men sizni ogohlantirdim xolos. Sevanchimiz dunyo chabor yurtimizda yashnar bahor. Nega menga tikilib qoldingiz? Shu ohangni qayerdadir eshitganman. Ha. Onam menga yoshligimda aytib berardilar. Onangiz qayerdalar? Onam yoshligimda shamollab olamni otganlar. Agar o'sha paytlar siz shu tomonlarda bo'lganingizda onamni davolab qo'yarmidingiz? Dadangiz qayerdalar? Otam undan ancha oldin olamni otganlar. Men hatto ularni eslolmayman ham. Qanday Marisa? Bilasanmi senga nima olib keldim? Yo'q. Bilmaysan. Bu senga. Rahmat. Juda chiroyli ekan. Lekin uzukka berishga pulim yo'q. Qalay, yoqdimi? Ha, yoqdi. Puling kerak emas. Bitta bo'lsa bersang bo'ldi. Roziman. Faqat qarzimni amakim beradilar. Ha. Mayli, bir marta bo'lsa hech narsa qilmas. Marhamat. Yaxshi qiz. Kak tarbiya ko'rgan yigit sifatida bu hech qanaqa kulgulik emas. Janjalga to'qatim yo'q. Mayli, men bora qolay. Yomg'ir ham tindi. Kechirasiz, meni ishlarim ko'p, xonani tozalashim kerak. Menga xizmatlari bo'lmasa, keting. Londonni tiktirgan bashang kostyum shimiz chang bo'lib qolishi mumkin. Qo'ysang-chi, Marisa. Yur, undan ko'ra seni mazza qilib mototsiklimda aylantiraman. Yura qo'ygin. Ishim nima bo'ladi? Bugundan boshlab bu yerda ishlamaysan. Yur. Hiç balon qilmagan. Qo'li chiqqan ekan sop qo'ydim. Lekin mana bu qiz yordamga muhtoj. Uni tekshirmasangiz ham bo'ladi. Iltimos qilaman. Meni ishimga aralashmang. Nima qilishni o'zim juda ham yaxshi bilaman. Men bilishimcha siz kambag'allarni tekinga davolar ekansiz. Lekin bizni qurbimiz yetadi. Marhamat, haqqingizni olib qo'ying. Bizda pul mo'ri. Menga kambag'alim bo'yam bir xil. Agar burchim bo'lmaganda o'ylayagar o'g'lingizni og'zi bilan burniga skotch yopishtirib qo'ygan bo'lardim. Shu o'g'lingizni kasriga mana bu qiz o'lim to'shagida yotibdi. Bu qizga nima qildi? Bosh miya suyagi sinib, asab tolalarini ezgan. Asab tolalarini ezganmi? Juda ham. Dahshatku qani. Asab tolalari deng. Jiddiy kasallik. Mana bu dorini oling. Kimga? Sizga. Asabingiz o'ziga keladi. Sizga ishlarsa beramiz? Yo, sizda asabingiz ancha charchagan. Og'rib olsa ham aytaman, 2-3 soatdan keyin bu qiz o'ladi. Shunday tashab ketishga haqingiz yo'q. Axir siz Gippokrat qasamini ichgansiz. To'g'ri, ichganman. Yigit qasam ichmaydi. Yigitning so'zi qasam. Bilasizmi, bitta shiorim bor. Kambag'al kasal bo'lmasin. Boylar puli tugamaguncha tuzalmasin. Soqqa qilishni ayni paytdi-ku. Iltimos, meni ishimga aralashmang. Bilasizmi, xonim? O'g'lingizni qo'li chiqqan. Darhol rentgen qilib analizga olib borishimiz kerak. Qo'li chiqqan odamlarning ko'pchiligi o'ladi. Bolam o'ladi. Doktor, xizmat haqingizni ortig'i bilan beramiz. Iltimos, bolamni davolang, iltimos. Meni ham fikrim shunday, mana shunday xaroba joydan tezroq ketganimiz ma'qul. Ketaylik. Qolinglar, ketaylik. Men sizlarni bizlardan ham baxtli bo'lishingizni tilayman.
Dadajon, shuncha yolg'iz yurganingiz yetadi. Ana ayolni qarang, har kuni oyim qabrlarini tozalaydilar. Ismlari ham chiroyli, To'xtaxon. Yolg'izlik faqat Xudoga. Yomon narsa emas ekan. Men roziman. Men ham roziman. Bo'ldi, stop olindi. Rahmat hammaga. Ey, dadasi tugadimi? Ha, bozorga borishimiz kerak yo kech qolyapti. Jonimga tegib ketding, endi o'lganingga ishonganidim. Qalay, sizga ssenariy yoqdimi? Ha, o'zingizga o'xshagan yumshoqqina bir nima. Lekin bu kino qattadir. Bir chet elning kinosi bo'lar, tabib degan. Xuddi o'zi bo'lib qoldi-ku. Chet elliklar ham bizdan o'g'irlashar ekanda kino. Hatto axir bizda kino san'ati rivojlanmoqda. Endi o'zingiz o'ylab ko'ring. Aktyorlarimiz ham kino olaversa. Men aktyor emasman, siz bizni haqorat qilyapsiz. Men haqiqiy agronomman. Juda ajoyib. O'sha ashulachilarimiz ham kino olaversa. Sizga o'xshagan agronomlar ham kino olaversa. Kino san'atimizni jarga otvoryapsizlar, baraka topkunlar. Hamma o'zining ishini qiyani yaxshi emasmi? Men bu kinolarda o'ynamayman. Sizlarga omad tilayman. Kino olmanglar. Yaxshisi o'sha o'zingizlarning ishlarini qilinglar. Omon bo'linglar.